Assalomu alaykum. Aziz yurtdoshlar, hurmatli obunachilar. Sizlarga 100 ming dollarlik investitsiya kiritilgan qulupnay makonini ko'rsataman. Mana qulupnaylar uchun tayyor. Pishib bo'lyapti. Uspet qilib bo'lmaydi bularni o'sha. Terib yaqinda. Mana shu yerga 100 ming dollarlik qulpnay kelgan. Juda katta teplitsa bu. Ko'rdingizlar. Juda katta teplitsa. Mana qutichalik asalarini qo'yilgan. Mana bu havo kameralari havo yo'natiladi mana bu. Qutichalar qaraylar. Pishdi boshladi. Gollandiyadan keltirilgan 100 ming dollar yana shu. Juda katta joy. Mana shuni kiygan paytimiz qurilish endi boshlangan ekan. Shuni tugatib, mana shu qulpnay, mana bu ikka degan yetishlarigacha o'sha katta apparatlarda tuniga qayiruvchilar keldi, yordamlashib hammasini shuni qilganmiz. Materialni mana bularni ko'chirib chiqqanmiz. Nimaga ish bo'lsa qo'limiz ikkimiz kraskalarni qilingan. Bundan keyincha mana shu issiqxona. Qulpnay kattaligini qarang. Yaxshi. Qulupnayam pishib qoldi deydi. Qulupnayam pishib qoldi. Endi terishga tayyorgarliklar boshlandi. Saqlaydigan suv omborchasi bor mana shu yerda.
Bana işleyem tükettik. Kuşçelen avazı. Burada bile bana darak tüstü getirdim koyuyor. Yeterli bir tank sahardan var şimdi. Şurayla. Kuşçelen avazı geliyor. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, qarindoshlar, aka-ukalar. Sog'-salomat yuribsizlarmi? Yana 2 haftadan so'ng mana Borvich shahriga chiqdik sayohatga. Xullas, kiyim kechaylar oldik, Primarketdan aksiyalar bo'lgan ekan. Mana Turoydan ham o'tib qoldi angilarga. Ishga kelganimizga ishlarimiz yaxshi. Xudo xohlasa hozir endi qurilish terishlar boshlanadi bizda. Lekin o'sha qurilishlarni qilyapmiz. Mana shunaqa musiqalar chalib turishadi, har xil qo'shiqlar chalib.